ustoz mening uylanish vaqtim keldi uydagilar bilan sovchilikka chiqishni boshladik mening tug'ma jinsiy nuqsonim bor bir dona moyak bilan tug'ilganman doktorlar bu nuqson bola bo'lishiga ta'sir qilmaydi deyishgan negaki moyaklarning bittasi ham ikkitasining ishini bajarar ekan bu nuqson haqida qiz tomonga aytmasam ham bo'ladimi chunki aytsam to'g'ri tushunishmaydi deb qo'rqaman agar aytishim shart bo'lsa buni qay tarzda va kimlarga aytishim shart bismillah alhamdulillah vassaltu vassalam ala rasullah umad uh, turmush qilishdan asosiy maqsad farzand ko'rish bo'ladi asosiy shar'iy maqsad farzand ko'rish yani bundan tashqari boshqa uh, maqsadlar ham bo'ladi masalan inson shahvati uh, bo'ladi uh, ayol kishini chiroyi uchun ayol kishini dini uchun ayolni jamol nimasi nasl nasabi uchun yoki moli dunyosiga erishish uchun masalan uylanish mumkin bular ham bir insonlardan uh, maqsad bu ham lekin shar'iy maqsad asosiy maqsad ikkala tomondan ham farzand ko'rish alloh subhana va taolo odamlar o'rtasida nikohlanishni shariat qildi nasl ko'payishi uchun odam zoti halol yo'l bilan odamlar ko'payishi uchun va yerni obod qilish uchun olloh mana shu yo'lni tanladi xuddiki masalan odam alayhissalomni tuproqdan yaratib undan keyin zurriyotlarini e, nasl ko'payishini mana suv orqali qildi erkak va ayolni suv qo'shilishi orqali qilgani kabi mana bularni erkak ayolni qo'shilishini nikoh orqali olloh shariat qilib qo'ydi buni mana fiqh kitoblarida ketabu e, nikoh ketabu taloq deb nikoh haqida e, butun shar'iy ahkomlar bayon qilinadi mana shu nikohdan asosiy maqsad odam ko'payishi endi bu masalada e, doktorlardan ya'ni ishonarli ishonchli doktorlardan so'ralinadiki erkak kishini mana shunday holatida bo'layotgan bo'lsa uni nimasiga farzand ko'payishiga ta'siri qanchalik bor masalan doktorlar aytsaki buni deyarli ta'siri yo'q hech qanday desa aytish shart emas chunki bu kamchilik va ayb hisoblanmaydi agar ellikka ellik desa agar mabodo ellikka ellik desa allohu alam bu narsani aytish kerak deb o'ylaymiz nimaga deganda bu bir kamchilik ya'ni ellikka ellik bo'lgandan keyin ayol kishi buni bilishi kerak va o'shanga qarab turib o'zini tayyorgarligini ko'radi rozi bo'lsa tiyadi bo'lmasa o'zi bilganini qiladi lekin doktor aytsaki yo'q hech muammo yo'q bunda deydigan bo'lsa agar unda muammosi bo'lmaydi endi doktorni ham doktori bor ya'ni odam so'raganda o'zini istagini bajaradigan doktordan so'rab olinmaydi xuddi haligi o'zini xohlaganini aytadigan patvo oladiyu ba'zi odamlar domlalardan undan bundan so'rab a bo'ldi mana domla aytdi mana manaqa ruxsat bor ekan deb ololish emas buni ishonchli bir mutaxassis doktorlardan xolis odamdan so'rasa Uh, doktorlar o'zi biladi bu holatni yo'q bunda hech muammo yo'q bu o'sha xuddiki boshqa nimadaide holatdagidek sog'lom normal holatda uh, ketaveradi deydigan bo'lsa uh, allohu alam bu narsani aytish hech qanday shart emas chunki maqsad o'zi ro'yobga chiqyapti maqsad ro'yobga chiqyapti ammo ellikka ellik deydigan bo'lsa masalan ko'proq ehtimolda uh, bu narsani bilmadim lekin qiyin deydigan bo'lsa doktor misol ana unda keyin ayol kishiga albatta aytish kerak bo'ladi chunki bu narsada nikohda aldab nikoh qilish bo'lib qo'yadi asosiy maqsad bo'lgan narsa ro'yobga chiqmay qoladi xuddi shunday masalan erkak kishida pushtida bola yo'q bo'lsa masalan bepusht bo'lsa uni bilsa uni albatta nimaga aytish kerak uylanadigan ayoliga albatta uni bayon qilish kerak bo'ladi allohu alam